Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Mehr bering ko'rsatuvi yana sizni xonadoningiz mehmoni. Marhamat, birinchi sahna ko'rinishini e'tiboringizga havola etamiz va keyin muhokamamizni davom ettiramiz. Marhamat. Nima gaplar, Zari, o'zingni yaxshimisan? Yaxshi. Nima gaplar? Uydagilar yaxshimi? Tinchmisan? Ancha bo'ldi, bir hafta bo'pti qara ko'rishmaganimizga ham. Nima qilay endi, vaqtim bo'lmadi chiqishga. Nimaga? Uyda mehmonlar keldi, mehmonlar bilan ovora bo'ldim, chiqa olmadim. Ha, tez-tez ko'rish tursak bo'lar ekan. Ora-orada sog'inib qolgandim, rasmingga qarab tomosha qilaman. O'zing yaxshimisan, aka? Yaxshi. Tushunmadim. SMS keldimi? Ha. Kimdan keldi? Akam yozibdilar. Berchi? Yo'q, nima qilasiz? Telefonni ber. Yo'q. Kimdan keldi SMS? Nimaga tergiysiz? Telefonni berdim. Nimaga tergiysiz meni? Telefonni ber dedim senga. Tushunmadim, kim bu? Adashib tushib qolgan. Adashib tushib qolmagan bu. Mana o'zingning SMS'ing ham turibdi-ku, birga yozgansan. Mamas o'rtog'im yozgan. Shunaqangi SMS yozadim, yaxshilab o'qi. Mamas o'rtog'im yozgan. Sen o'zing yozgansan. Yo'q. Nimaga siz meni tergayverasiz? Nimaga tergayman? Zaradim yotgan. Telefonimni olishga haqqingiz yo'q. Mana telefoning bo'lganini bilasiz. Siz meni telefonimni olishga haqqingiz yo'q. Baqirma menga. Siz menga baqirmang. Kim SMS bu? O'rtog'im yozgan deb. Senga bittasi yetmaydimi? Bir o'q bilan baqirma degan senga. To'ningni tushir. Bir o'q bilan ikki qiyonni o'ldiraman deb o'yladingmi? Ob keling telefonimni, telefonimni qo'yaman, des telefonimni. Ob keling, bo'ldi. Ob keling telefonimni. Bo'ldi. Marhamat, birinchi sahna ko'rinishiga fikrlaringiz, marhamat. Mana hozir birinchi sahna ko'rinishini ko'rdik. Qarang, shu darajada haligi nima deydi? Telefonlarimiz rivojlanib ketganki, hattoki oilalarni buzishgacha olib boryapti-da. Mana balki bu qizimiz o'zi bilmagan holatda bo'lgandir. Balki rostdan ham, chunki hozirgi yoshlarimiz ichida bunaqa holatlar juda ham ko'p uchrayapti. Albatta, oilalarning buzilishiga ham mana shu telefonlarimiz sababchi bo'lyapti. O'shaning uchun telefonni ham o'zini madaniyati bor-da. Har bir yoshimiz bu telefonni qatta tutish kerak, qanaqa tutish kerak, qanaqa bir ushlash kerakligiga ozgina e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Balki telefonni bori ham yaxshidir. Hozir qizni asl basharasi ochildi. Bir necha yigitlar bilan bir vaqtda o'zida bitta yigit bilan emas, ikkita uchta yigit bilan gaplashib yurishi ochildi. To'g'ri, bu to'g'ri sizning ham fikringiz, lekin hamma qizlar shunaqa emas-da endi. Haligi tuhmatga qo'yayotgani ham bor, yoki bo'lmasa uni ko'ra olmasdan, haligi yetib bormasdan haligi nima qilayotganlari bor. Bu holatlar juda ham ko'p bo'lib turibdi-da. Endi bu qizimiz ham eng katta aybi kelgan SMS'ni o'zida qoldirmay o'chirib tashlasa ham bo'lardi-yu. Balki haqiqatan ham haligi nima deydi, ko'yini toza qiz bo'lsa kerakki, oddiy holatda yo'q, oldindan yozishib yurgansan, mana o'zing javob qaytaribsan-ku, deyapti. Hozir endi yigit aytayotki, sen oldindan yozishib yurgansan. O'shaning uchun mana men ko'rdim deb hozir o'rtada nizo chiqdi-da. Bir dugonamni dugonasi bor ekan, o'tirishga borgan. O'tirishda 5-6 ta ayollarning ichida bir erkak ham bo'lgan. U dugonamni yonida o'tirib qolgan bo'lgan u erkak. Do'stlarini ichidan, dugonalarining ichidan bittasi rasmga olganda erkak bilan ayolni ikkalovini. O'sha zahoti qizni eriga, dugonamni eriga jo'natgan. Xotining palon joyda pistonchi bilan kafeda o'tiribdi deb. Va holanki u uni tanimaydi. 5-6 ayolning ichida bitta erkak bo'lib, u yonma-yon o'tirib qolgan xolos. Shunaqa qilib haligini oilasi buzilib ketishiga ozgina qolgan. Shunaqa dugonalar ham bor. Birovni oilasini buzadigan qizlarimiz ham bor. Birovni yigitni ko'rolmagan, ko'rolmasdan o'rtasini buzadigan qizlarimiz, yigitlarimiz ham bor. Lekin bu yerda qiz bir vaqtda o'zida ikkita yigit bilan gaplashyapti. Hammalarning fikrlariga men qo'shilmayman. Shamol bo'lmasa daraxt uchqimillamaydi. Yigit sezgir ekanki, telefonni vaqtida kovlab ochib qopti. Agar ochmaganda bu holat yana qanchagacha davom etardi? Abutta ko'rinib turibdi-yu. To'ygachami? To'ydan keyin ham balkim davom etar. To'ydan keyin ham davom etardi. U bu o'rganib qolgan bo'lsa-chi qiz u yigitga. O'shaning uchun haligacha uzilmayotgandir o'rtadagi aloqa. Shuncha haligacha yozishib turishgandir. Hamma narsa do'stlikdan boshlanadi. Do'stlik do'stlikdan keyin sevgi boshlanadi. Ayertaga bu bola g'aplatda qolardi. Bola sezgir bola ekan, uchar bola ekan,
baraka topsin vaqtida ochibdi, hammasini dasturxon ochildi. Ko'pchilik qizlarimiz ichida bu narsa bo'lyapti, sababi ba'zilarga savol berganimizda nima uchun bunday qilding? Bir ikki gaplashganman ham men shunaqa qizlar bilan deganimda, qaysi biri uylansa o'shanga tegamanda. Unisi zapasda turadi-da. Bu yerda onalarning tarbiyasi katta rol o'ynaydi-da. Agar ona to'g'ri tarbiya bergan bo'lsa, qizlar menimcha bitta yigit bilan gaplashib shu yigitga turmushga chiqishni o'ylaydi. Bu yerda boshqa yigit bilan gaplashib yana kimdir SMS yozganini o'zi o'sha qizni tarbiyasizligidan ko'rinib turibdi-da, haqiqatan ham. Menimcha bu qizda ayb bor deb o'ylayapman men hozircha. Telefon chiqdi, o'zi muammolar chiqdi-da. Haqiqatni aytganingizda bu tarbiyaga ham bog'liq. Agar ota-ona shu telefonini tekshirib, boshqa qilib kimga telefon qilasan? Qaysi yerda yuribsan? Qayerda yuribsan? Nimaga vaqtida uyga kelmaysan? Vaqtida uyga kelmaysan, yarim kecha qilib yuribsan deb ona anaqa tarbiya berganda bu qizda bunaqa ortishi muammo bo'lmasdi. Esingizda bo'lsa, bir gapda bir kafeda yig'ilib o'tiribmiz hammamiz. Yonimizdagi stolda endi begona erkaklar yig'ilib o'tirishibdi. Birdaniga eshikdan bir 6-tacha qiz kirib keldi. Hammasi kollejda o'qiydigan talaba qizlar, yosh qizlar. Chunki formalardan bildik, kollejda o'qishadi. Papkalari ham bor qo'lida. Kirib bitta stolda o'tirishdi. O'qishdan keyin soat 6-7larda o'sha payt. O'qishdan keyin kafega bo'pti, och qolib ovqatlarni yana kirgandir deb o'yladik. Bir pasdan keyin musiqalar boshlandi. Haligi qizlar narigi stolda o'tirgan yosh katta erkaklarga muqom qilib, shunaqangi bir qiliqlar qilib o'ynashni boshladi, esingizda bo'lsa. Shunda Rano yarashib borib, haligi stolga borib, tanbeh berib kelgan. Yosh qiz ekansanlar, o'qishing hozir tugadi. Ota-onang senlarni o'qishda deb turibdi. Lekin senlar o'qishda emassan-da, yosh katta erkaklarga nimaga bunaqa qilib qiliq qilyapsan? Nimaga shunaqa qilib muqom qilyapsan? Nimaga o'zingni arzon sotyapsan? Gulday qizlar deb tanbeh berib urushib kelgan. O'sha voqea hali yodimda turadi. Shunaqa ko'pchilik qizlarimiz shunaqa bo'lib ketdi. Xosiyat opa xos sahna ko'rinishini ko'rib, biz yoshligimiz davrimiz esimga tushib ketdi. Hozirgi bizi payt bilan hozirgi paytda yer bilan osmon farq bor. Agar eslasang, mana bu yerda hamma katta yoshli opaqonlar ma o'tirishibdi. Bizi payti faqat uy telefoni bo'lardi, garajka telefonimiz bo'lardi. Hech kimning qo'lida telefon bo'lmagan. Mana o'sha yerda ham hattoki bizani sinfimizdagi bolalar ham telefon qilishga qo'rqishardi. Matematikadan uy vazifasi nima bergan desa, birinchi bo'lib onamiz telefonni ko'tarishardi, deyishardi yoki qo'yib qo'yishardi. Hozirgi yoshlarda tarbiya ancha, qizlarda ham bor. Iltimos shunda ham men ota-onalarga aytamanki, qizlarga ko'proq ahamiyat bersin. To'g'ri, ota-onalar oldida ham bemalol qilib gaplashish. Mana ota-onalar oldidan bemalol SMS'lab o'tirishadi, baribir bu qizlar bitta xonadonga kelin bo'lib borishadi. Shuncha iloji bo'lsa, ota-onalar, akalari bo'lsa qatta turganligi yaxshiroq. Lekin Nigora opa aytyapsiz-ku, molda pamam telefon chiqdi, balo chiqdi. Bizni ham uyda telefon bo'lgan, lekin hech xayolimizga kelmagan ekanki, o'sha o'g'il bolalar bu yoqda tursin, dugonalarimizga ham telefon qilmasdik. Uncha-munchagada. Keyin yana bir voqeani bilaman. Bir tanishimiz chiroyli xonadonga kelin bo'lgan. Er oilada hamma narsa to'kin-chochin, shunaqa zo'r sharoit, shunda ham anu kelinni yer ko'kka ishonmasdan kuyov podestga, uyni ichiga kamera qo'yadi. Buni kelin biladi, lekin bir kuni shoshib shu anu kuyov endi bir o'zi ekan, yigitni ota-onasi yo'q, faqat o'zi bo'lgan, yolg'iz bo'lgan, lekin omadi juda yaxshi kelishganga juda chiroyli sharoitlar qilib, chertib bir qizga uylangani bir kun shoshib kelgan. Sababi nimaga? O'sha kamerani u yigit o'zini telefoniga o'rnatib olgan ekan. Nimaga yugurib kelgan? U 6 yildan beri gaplashgan yigiti qizni uyiga bostirib kelgan. U gaplashgan, uylanasan desa, bola uylanaman degan, qiz tegaman degan, yigitni onasi olib bermagan ekan. Olib bermagani uchun keyin qizni boshqa xonadonga bersa, u yigit telefon orqali qizni topib, adresiga topib keldi. U kamerada ko'rganligi uchun men bu bilan aloqam yo'q, u meni o'zi tinch qo'ymadi, mana shunday uyimgacha bostirib keldi desa ham, shu bir yosh oila parchalanib ketdi. Bunaqa holatlardan ham juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Men o'ylaymanki, yigitgami, qizgami insof bersin. Oldingi paytda gapiramiz, qizlarga xat yozishardi yigitlar. Shuni boshida o'qituvchimizmi, onamizmi, opamizmi
qulog'iga yetib kelardi-da, shunaqa urishardi. Endi unaqa bunaqa urishmasdi-da, shu bo'yi qizlar o'zini yig'ishtirib olardi-da, o'sha mahallada bizaga ham xat yozgan, bizdan bitta sinf tepadagi bolalar. Ximiya o'qituvchimizning qo'liga tushgan, bizda ayb yo'q u. Shunaqa urishganki, endi u yog'imizdan kirib, bu yog'imizdan chiqib ketgan, o'sha qop ketgan bizda. Nega hozir shu narsalar yo'q bo'lib ketdi? Nima? Hammani ana ustozlarning gapini, ota-onaning gapini quloq solingan payt bo'lgan. O'sha yana qaytib kelish kerak. Hozir unaqa emas. Hozir bab-baravar sizga gap qaytarishadi. Siz aytganingizdek, haligi telefonlar o'sha paytda bunaqa sotovi telefonlar, men ham yosh qiz edim u paytda, yigitlarga qiyin edi. Yigitlarga qiyin edi. U paytda siz aytgandek domashniy telefonlar bo'lardi, faqat u ham hammaning uyida bo'lmasdi. Qiyin edi. Qo'shnilarnikida sizga maylimi kirib telefon qilsa maylimi, u hozir nimaga? Mana bu sotovi telefonlar ko'payib, men o'ylashimcha yigitlarga oson bo'ldi. Qizlar shundoq yigitlar xohlagan paytda telefon oladi, xohlagan paytda yigitlar qizlar telefonda shundoq nomerini tashlab ketyapti. Intilish oson bo'ldi. U paytda yigitlar qiynalardi shu yigit qizni. Adresi qayerda ekan, mahallasi poylab o'tirardi. Otasi bilan chiqyaptimi, onasi bilanmi, akasi bilan chiqyaptimi? Qachon yolg'iz chiqarkan shu qiz, shu qiz bilan ozgina bir ozim gapim bor edi, shuni gapiralikanmi deb gapiralmay ichida qolib ketganlar ham ko'p. Nimaga? Shu telefon orqali. Nimaga telefonlar kamligi uchun, domashniy telefon u paytda ham kamligi uchun yigitlar intilishi qiyin bo'lgan. Hozir yigitlarga juda ham oson bo'lib ketdi. O'sha zamonda telefon nomeri berilmasdi. Bilasizmi? Chirish-chirish kim bo'lsa ham qo'shningizdan bermasdi. Telefon nomerlarini vashi bermasdi. Yigitlar orqangizdan borib, oylab yurardi, eshiklarni tegdi yurardi, nargi mahal oylab, yillab kutgan qizlarni. Lekin shunaqa yaxshi qizlarimiz ham borda kerak bo'lsa. Men o'zim ham shu o'g'limga kelin qidirganimda ko'chada qizlarni ko'rib, havasim kelib, telefoningni ber desam, o'zining telefonini bermasdan, mana oyimni telefoni, oyimdan ruxsat oling, mayli keng uchrashuvga chiqaman degan qizlarni ham ko'rib, rosa havasim keldi-da, sababi ota-onalari shunaqa chiroyli tarbiya berganda, aslida faqat qizlarimizga emas, o'g'illarimizga ham biz e'tiborli bo'lishimiz kerak. Telefonni men o'g'limni har doim tekshirib turganman, o'ziga bildirmasdan, sekingina qani, begona nomer yo'qmi? Begona qizlar ayollar nomeri yo'qmi deb baribir onamizda xavotirlanar ekansiz. O'shaning uchun baribir ota-onalar biz albatta tekshirib turib, nazorat qilib turishimiz kerak, nima bo'lganda ham. Shuning uchun mana shu sovchilar juda ham qattiq e'tibor berishlari kerak. Juda ham taraqqiy etgan oilalardan ham ko'ra mana shu sharqoniyligini yo'qotmagan oilalarga ko'proq e'tibor berib qizini olishsa, mana shunaqa kuylarga tushmaydi. Juda ham taraqqiy etgan qizlarimiz mana shunaqa ko'p xatolarni qilib qo'yishyapti. Yurak, yuragu bizniki yurak emasmi? Sizga misol keragu bizlarga kerak emasmi? Sizning yurak, yuragu bizniki yurak emasmi? Sizga misol keragu bizlarga kerak emasmi? Siz misli malikadi, shahzodangiz kutsangiz, orzuyingiz osmonu, bizniki tilak emasmi? Sizning yurak, yuragu bizniki yurak emasmi? Sizga visol keragu bizlarga kerak emasmi? Sizning yurak, yuragu bizniki yurak emasmi? Sizga visol keragu bizlarga kerak emasmi? Sizning yurak, yuragu bizniki yurak emasmi? Sizga visol keragu bizlarga kerak emasmi?
şam borsam kundemi ahad gönlü hatamı sevgel dilge cezamı dözgesini telley ver mensizlikge kundemi sizinin yürek yüreği bizlik yürek mesma sizge sal kiregu bizlerge kirek mesma sizinin yürek yüreği bizlik yürek mesma sizge sal kiregu bizlerge kirek mesma sizinin yürek yüreği bizlik yürek mesma sizge sal kiregu bizlerge kirek mesma bizlerge kirek mesma. Hakikaten gapingizga juda ham qo'shilaman. Bunaqa oilalar ko'payib ketdi, deydi. Oldin haqiqatda bitta bolaga 7 ta qo'shni ota-ona degan gap bo'lgan. Ham mahalla, mahalla hammasi xabardor bo'lganda, bu mahallada tursangiz, narigi mahalladagi sizni bilib, "A, mana bu palonchiganing qizi yoki palonchiganing o'g'li" degan gaplar bo'lgandi. Hozirgi kunga kelib shunchalik befarq bo'ldiki, hatto podyezimizda yonma-yon turgan qo'shnimizni qizini ham bilmaymiz. Shu darajada befarq bizadi. Endi bu nimadan dalolat beradi? Mashu o'rtamizdagi mehr oqibati yo'qligidan. Masalan, biz o'sha Yunusobodga 82-yil ko'chib kelgan bo'lsak, 40 yil bo'ldi. Ana o'shatda biz bilan bizdan borgan paytda bizani yoshdagi ayollarni tug'gan farzandlari hozir 40 ga kirishdi-da. Biz ularni doim hali qayerga ketyapsan? Oying uydami? Nima ish qilyapsizlar? Deb biz so'ragan biz o'shalardan. O'shaning uchun u bolalar juda chiroyli tarbiya topishgan. Endi ba'zida aytishadiki, bolalar chiroyli tarbiya topish uchun qaysidir qo'shni ham unga ota-ona bo'lishi kerak. Hozir befarqlik ko'payib ketdi. O'shaning uchun hali ham bo'lsa kech emas. Mana biz yosh qottalar biz hammamiz o'sha o'zimizning mahallamizning bolalari bormi? O'shanga nima qilyapsan? Men bu ishing noto'g'ri degan fikri baribir berishimiz kerak. Hozir ishing nima, senga nima degan javobni olyapmiz. Yo'q, birini bo'lmasa birini oladi. Kerak bo'lsa o'sha onalarni ham tarbiyalash kerak. Chunki bekorga aytilmagan. Prezidentimiz hattoki mashu nuroniylarni juda ham ko'kka ko'tarvatdilar. Sababi nimaga? Men sizlardan fikr olaman deyaptilar. Demak, o'sha nuroniylar hamma mahallada bor. O'sha nuroniylarimiz ishlash kerak. O'sha bu jonlar ishlash kerak. Albatta yoshlarimizni tarbiyasi siz u bizga ham bog'liq. Qo'shnimning qiziga dakka bergan edim. Akasini sudrab chiqdi, akasi men bilan urushgani chiqdi masalan-da. Yosh bolaga ukangni ol, shisha sinig'ni ustida turibdi. Hozir oyog'iga kirib ketadi desa, baqirmay menga nima ishingiz bor deyapti. Mushtey bola. Bir kun qarang. Onasini aytib chiqsa, onasi urushgani chiqdi. Ko'chalarni sipirib olamiz. Podyezimiz yonidagi ariqlarni sipirib olamiz. Sipirib qo'shnimizni o'g'li kelib qoldi. Kelmadim, kel bolam. Mana shu nimalarni solib beraylik, sizlar olib borib tashlab kelinglar dedim. Xuddi siz aytgan holat yo'q. Tepadan onasi qaradi-da, "Mani bolamdan boshqa odam yo'qmi?" dedi. "Yop derazani" dedim. Xuddi shu gapni gapirdim. Shu bilan derazasini yopib qo'ydi. U bola hech narsa deyotgani yo'q. Bolalarni tarbiyasini buzilishini aytmoqchiman. Lekin o'sha bolaga shu narsani solib berdik, olib borib tashlab keldi. "Rahmat bolam, baxtli bo'lgin" deb duo qildik-da, shu bilan keyin hammamiz ketdik. Endi mana shu yerda o'sha onani ahmoqligi. "Voy, opoqing aytibdi-la, bor tashlab kela qol" desa bo'lardi. Lekin u gapni burib, "Nimaga meni bolamga ish buyurasiz?" dedi. Endi o'shaning uchun shuni nima uchun men bu gapni gapiraman? Haqiqatan ham ota-onalarimizni o'zlarini tarbiyalash kerak bo'lib qoldi hozirgi kunga kelib. Yana shu yerga bitta gapni aytib ketay, yana hukumatga ishlaganman jinsiyatga. Shunaqa endi uyga kelib adasi bilan gaplashib o'tirgan paytga aytamiz-da, shuni qizlarim roldiga ataylab aytaman shu gapni. Bugun uchastkavoylar hamma mahalladan qizlar qaysi yigitdan qayerga yurganini videoga olib, nimalarini ism familiyasini yozib keldi deb aytaman-da, yolg'ondan gapni aytaman-da. Qizlarim ishonadi. O'rtoqlarga aytgan, o'rtoq aytdiki, "O'yindan shunaqa nimani famlam yo'qmi?" degan. Haqiqatan o'shada ana shu voqeada qo'rqib qo'li o'yjon, agar famlasi bo'lsa o'chirib tashlang, o'yis bilan adasi o'ldiradi uni deydi. Ana uje ballashni ishlab qo'ygan. Shu gapni serioz nima deb aytamiz-da? Rahmat, rahmat. Fikr va mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Marhamat, endi e'tiboringizga ikkinchi sahna ko'rinishini havola etamiz. Tog'a,
Assalomu alaykum. Jiyan, va alaykum salom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi, tog'a? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'qishlaring qalay? Xudoga shukr, bo'lyapti, hammasi yaxshi. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Ancha bo'ldi bir xabar ham olish yo'q. Ha. Yaxshi, mana bu telefon bor ekan, bir ko'rib turaman seni. O'zingiz yaxshimisiz, tog'a? Rahmat, rahmat. Tog'a, kelish oldingizda kelishimdan maqsad bir sevgan qizim bor edi deng. U qizim meni uylamoqchiman-da. Yo'q. Nima bo'ldi? U qizim meni zo'rlaganligida ayiblab ustimdan yozib yuboribdi. Lekin tog'a, lekin men uni o'shitib qilmaganman. Yaxshi ish bo'lmabdi-yu. Oramizda 1-2 gap qochib qoladi. 1-2 ko'rdim xolos. Shunga meni zo'rladi deb yozib yuborgan, men chaqirtirishyapti tergovga tog'a. O'shanga sizdan iltimos tog'a, yordam bering. Qo'lingizdan keladi xudo xolos. May qara. Iltimos, iltimos tog'a, yordam bering. Men senga yordam beraman, lekin faqat menga to'g'risini ayt. Agar Yo'q, yo'q, tog'a, siz o'ylagan narsa emas. Yo'qmi? 1-2 ko'rdim xolos. 1-2 ko'rdim xolos, lekin meni zo'rladi deb yozibdi. Bilasiz tog'a, u statiyasi sal og'irroq. O'zingiz yordam bering tog'a, iltimos. Mayli, yordam beraman. Faqat qaytib bunaqa ish qilma. Yo'q, aslo bo'lmaydi tog'a. Qiz bolaga qo'l ko'tarmaydi. To'g'ri endi. Agar hozir san bo'yningga olmayotgan ish bo'lsa, bundan 5 battar bo'lasan. Yo'q, yo'q, yo'q tog'a. U ish bo'lmagan. Yigit kishini jahli kelganda aqli ketadi degan gap bor tog'a. Shu 1-2 urvordim xolos tog'a. Iltimos yordam bering. Yaxshi. Yordam berasa, yur. Tergovga chaqirishyapti. Birga borib kelaylik tog'a. Men birga boraman san bilan. O'zingiz yaxshilab iltimos tog'a, yordam berishamiz, yur. Qarang, ikkinchi sahna ko'rinishimiz. Mana qizimizni qanchalik betarbiyaligiga shotdan ma'lumdi. O'tirding, gaplashding, o'zing aybdorsan-da, yana bu bolani menga zo'ravonlik qildi degan fikr beryapti-da. Bu o'sha haqiqatdan ham o'sha sizlar aytmoqchi, bitta bilan emas. O'sha ko'pchilik bilan gaplashadigan qizlargina qiladi bu ishni. Agarda iboli, xayoli, oilada tarbiya ko'rgan qiz bo'lsa, bu darajaga olib bormasdi. Chunki oiladagi bitta muammoni olib chiqish uchun qancha qiynalasiz. Hozir bu bola hattoki sudga boraman deyapti-da. Bu juda bir og'ir narsa-da. Hech narsadan hech narsa yo'q. Hadi bitta do'qqigani uchun bu bolani menimcha sudgacha bergan qiz. Bu bo'lgan voqea hozirgi kunda yigitni ishi sudda. Hozirgi kunda yigitning ishi sudda, zo'ravonlikda emas, zo'rlaganlikda ayblanib yigitning ishi sudda hozirgi kunda. Xosiyat opa, aslida farzandlarimizni, o'g'il qizlarimizni mana turmushga chiqayotganda, uylanayotganda emas, tug'ilgandan tarbiya berishni boshlashimiz kerak-da. O'zimiz ibrat bo'lishimiz kerak. O'zimiz chiroyli yursak, farzandlarimiz ham menimcha bizga qarab, bizning qadamimizga qarab qadam bosadi deb o'ylayman. Bunda olib qaraganda yigitimizni palakati aridi. Aridi mana. Agarda shu alfozda. Lekin bu yoqda hozir tergovda-da. Tergovda endi bir zo'rladi deb. Qizni badanidan yigitni barmoq izi chiqibdi-da. Bu yog'i ham bor-da. Endi u shantaj qilyapti deb. Urganda. Hozir qiz shantaj qilyapti, to'g'ri, zo'rlangani yo'q. 1-2 kalta yedi xolos. Yigit bilan qo'l ushlashib yuribdi. Urganda qo'li tegdi, barmoq izi chiqdi-da. Yigit nima qilsin endi? Tuhmatga qolib qamalib ketish kerakmi endi yigit? Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi bo'ldi-da bu yerda. Bu yerda o'sha yigit ham shu qizni juda yoniga yaqinlashish kerak emasmidi? Biz eshitganmizda mana bizdan kattalarni hattoki shu voy amakini nimada ko'rganman, chimildiqda ko'rganman degan gaplar. Mayli, ularni hozirgi yoshlarni unaqa chimildiqda ko'rishga ham majburlash niyatim yo'q-u. Demoqchimanki, o'shanday chimildiqda ko'rishib ham qanaqa chiroyli 5ta, 10ta, 15ta farzand ko'rib oila qilgan insonlar borda, nima uchun hozirgilar hali sinamasdan sovchi yuborib, sinamasdan uchrashib, bitta SMS deb shu yigitni ham qizga qo'l ko'tarishi xato edi deb o'ylayman-da. Aqlli yigit buni axloqini tuzatib bo'lmasligiga shunday aqli yetish kerak edi-da, shuni jimgina xayrlashish kerak edi. Uni kaltaylaganda u qiz to'g'rilanib qolganda ekanki, bitta emas 10ta barmoq nima deydi, shapaloq tushirgan degan keladi-da. Mana endi o'ziga ham shu nima yomonlik. Endi to'g'ri tushuninglar-da, bitta yigitning g'ururi turibdi. G'ururli yigit bu narsaga shunchaki qarab turmaydi. To'g'risini aytsam, agar o'g'il bola bo'lganda, men ham shu ish qilardim. Buni hatto shunchaki qarab turamiz. Lekin haqiqiy og'ir bosiq
aqlli yigitlarni ko'rganman. Mana o'zimiz ham ukalarimiz uylangan. De qarab bir kun ukam aytayapti-da, men shunaqa orzu qilganman. İkalamız alohida yashasak. Endi biz ko'p farzandli oilamizda. Masalan, otamiz erta vafot etib, bitta onamiz mana shu yaxshi qizlarni uzatib kelin olsam degan orzulari bor. Kim bir ukam uchrashuvga chiqqanda shunaqa degan ekan. Birinchi uchrashuvdan bilinadi o'zi. Yengil tabiatmi, oila qiladiganmi? Men shu bir o'zimiz ikalamiz alohida yashasak, chiroyli oila qilsak degan ekan. Ukam, "Hamayli, bo'ldi, alohida yashaymiz" dedim-da, shu qiz bilan qaytib ko'rishmadim. Mana ko'rib turibsiz, haligacha alohida yashayapmiz deb hazil qilyapti, lekin u yigitni farosati yetgan. U qiz hali bu yigit shunchaki xo'p sovchi bordi. Hali u oila qilmasdan o'zini shartini, yigitni oiladan ajratish talabini qo'yyapti. Ertaga u qanday siylay rahim qiladi? Qanday qarindosh urug'chilik qiladi? Aka-ukani, onani o'g'ildan ayiradi. Bunaqa birinchi kundan o'zini talabini qo'yayotganlarda shu ma'noda aytdim. Agar mashi qizimiz ana tarbiyasi bo'lganda bu ishni bosdi-bosdi qilgan bo'lardi. Ochmas edi. Buni o'zini sirini o'zi ochdi. A buni yigitni qilgan topshirib, militsiyaga topshirgandan keyin o'zini ota-onasiga bu kelmaydimi gap? Keladi-ku. Buni bu qizni tarbiyasizligidan ham men bilaman. Bu yerda ona-otalarimizdan hozir o'ziga tashab qo'ydi yoshlarni. O'zing topgin, gaplashgin, o'zingni xohlaganingni olib beraman. Neysan qiz bolamisan, bitta qiz bilan gaplasha olmaysanmi? Deb onalar yurib bizga oldi maslahat toshi bo'lardi. Qarindosh urug'lar yig'ilardi, amma xolalar, tog'alar kelib maslahat qilib bitta qiz topilardi. Shunga bo'lardi. Yigit ham yo'q demasdi, qiz ham yo'q demasdi. Bir-birini yoqtirsa, undan keyin to'y bo'lardi. Hozir hech kim faqat o'g'il bilan qizga tashab qo'yilyapti. Bu sahna ko'rinishidagi qizni o'zi niyat xolis bo'lmaganda, niyati xolis bo'lganda bunaqa sudga berib, shunaqa muammolarni ko'tarmasdi menimcha. Keyin hozir internet juda ham rivojlangan paytda yashayapmizda. Masalan, internetni ham o'zini o'rni bor, unumli foydalanishimiz kerak undan aslida-da. Hozir ana Laylo aytdilar, o'sha paytda shu chimildiqda ko'rgan er xotinlar deyapti-da, o'sha paytda internet rivojlanmagan bo'lgan. O'shaning uchun baxtli oilalar ko'p bo'lgan deb o'ylayman menimcha. Bilasizmi, men bu holatdan nima deb o'ylayapman? Bu qiz haqiqatda o'zini qizligini yo'qotib bo'lgan qiz bo'lgan. Hozir bo'zini provokatsiyaga o'tishdan maqsad o'zini shonini himoya qilish ketyapti bo'ldi. Ota-onasiga nima deb javob berishi, atrofidagi publikaga nima deb javob berishi va bu shu orqali shunchaki sudan qo'rqib chiqib ketmaslik uchun bu holatdan foydalanib shonini himoya qilib qana chiqib ketyapti. Lekin bu qizni niyati bo'lganda, shu bola bilan yashash niyati bo'lganda, bu shantajlarni, bunaqa ishlarni qilmasdi. Buni o'zining niyati buzuq qiz bo'lganda. Xosiyat opa sahna ko'rinishini ko'rib, bir keney menga aytdilar, Nigoraxon juring bu mahallani aytmayman nomini, suvchilikka men bilan birga borib keling dedilar. Har xotin bordi, uylari hashamatli. Endi bizga qiz yaxshi bo'lsa bo'ldi deb kirdi xonadonga. Bular to'yligi bo'lib ketdi. Qiz juda ham yaxshi chiqdi, yaxshi xonadonning qizlari ekan. Lekin to'yi ertasi kuni qaynata kelinni salomda ko'rib qoldilar. Bu qiz qaynata bilan SMSlashgan ekan yoshli paytida. Bu qaynataga shunaqali og'ir tuyulibdiki, etsa dardini etsa, betta o'g'li turibdi. Kelin qaynatani salomda ko'rib qoldilar. Shundan keyin sharmanda bo'lib, ana endi kelin o'zini isterikasini boshlab, qaynatarga ko'ziga ko'z tushib qo'rqib, tuhmat qilib, mana bu yerda hozir ertalabgacha o'g'lingiz urib chiqdi, mana hamma yog'im ko'kardi deb qo'llarini kesib tashab, mana endi nima bo'laman deb isterika qilib shu xonadondan bu qiz chiqib ketdi. Biz bu mahalla komissiyalargacha hattoki bordi, endi bu xonadonni yaxshi bo'lgani bilan qizlari juda ham erkatoy, bitta qizlari bo'lgan ekan. O'shaning uchun hozir aytamizki, baribir har bitta qo'shniga bor, suvchilikka borganda ham, "Yo, men tanimayman, bilmaymiz" deish kerak emas. Iloji bo'lsa har bitta qiziga tarbiyasini etishgani ma'qulroq-da. Mana bitta koti dang'allama to'y qilishdi. Endi bu oila nima bo'ldi? Nigoraxon, bittachi qo'shni qo'ni qo'shlarda surishtirishi hozir hojati yo'q. Harqatda kim bilmayapti, tanimayapti. Oldin bir-biriga chiqardi qo'shnilar, muloqot bo'lardi. Bir kosagina ovqat bo'lsa ham olib chiqib ilinardi. Hozir unaqa voy bilmayman deydi. Qo'shni bilan gaplashmoqchi bo'lsak, telefonda gaplashyapmiz. Yo'q, Mavludaxon, u darajada emasmiz. Domlada shunaqa. Yo'q. Masalan, men ham domda turaman. Masalan, mendan ham so'rab kelishadi. So'rab kelishganda agar yaxshi bilgan odamimmi, masalan,
aytaman, juda chiroyli, tarbiyali oila, yaxshi, osayla bo'ladi deyman. Yoki uja uncha tanimasam, mana mendan so'radingiz, men sizga o'zimni fikrimni berdim. Boring deb podizdan ham so'rab ko'ring deymiz. O'shaning uchun eng kerakligi biz haqiqatni aytishimiz kerak-da, chunki siz ham ko'p ham kuch kerak emas. Chunki hozirgi kunga kelib qizlarni topish juda qiyin bo'lib qoldi. Ochiq gapni aytish kerak. Ali chiroq bilan ham topib bo'lmayapti-da. Endi mana nechta o'rtoqlarim bilan ana qilsam qiz topolmayapman. Qiz anaqa qilsangiz eting. Men aytamanki, va hozir bilmadim, biz ham topolmayapmiz, o'zimizga deymiz-da. Agarda oldingi paytdagi bo'lsa, boshqacharoq bo'lsa kerak-da. Oldin chunki hamma birini uyiga biri kirib chiqqan-da. Kim nechta boladigini bilgan. A hozirgi kunga kelib, voy, masalan, men o'zimni to'rtta o'g'lim, bitta qizim bor. Qizim borligini hech kim bilmas ekan. Qizimni uzatibman, to'yga o'rtoqlarim yetibman. Voy, ikkinchi Zamiraxon bor ekan, birog'iz etmabsiz deyishyapti. Chunki qizim uydan chiqadi, o'qishga boradi, keladi, hech kim tanimagan. Masalan, ba'zilarga o'xshab olib yurmaganmiz-da. O'shaning uchun baribir haqiqatni ozgina aytishimiz kerak. Mana Xosiyat opa siz aytgan gapga anaqa qo'shilaman ozgina. Shu yigitni hozir ishi sudda dedingiz, shu bolaga ham ozgina achindim. Qilmagan ishiga, haligi yemagan somsaga pul to'layapti ekan hozir. Bular hozir aytgandek, o'sha bola, shu yigit qizga yopishmasdan yo o'qimasa bo'lardi-yu deyaptilar. Lekin u bola meni fikrim bo'yicha u qizda u qizam haqiqatdan meni qo'yni menda bor bo'lsa kerak deb yaqinlashgan bo'lishi mumkin deb o'yladim hozirda. Agar u qizni nima deydi? O'sha yigitda qo'yni bo'lganda bu sudgacha ishi bormasdi. Demak, bu qiz haqiqatdan ham bugun Ali bilan ertaga Vali bilan uchrashib gaplashib turgan. Qaysi biri uylansa shunga tegaman. Men bu sizni yorqinlab qo'shilmayman. Yuribdi yetalash. Birinchidan iffatli, ibodli, xayoliy qizlar hech qachon bolalar bilan to'g'ri gaplashadi. Insonda parda degan narsa bo'ladi. Chunki hozirgi kunga kelib o'sha pardalar yo'qoldi. O'sha qaynona kelin munosabatida qizlarimiz o'rtasida masalan bitta gapni gapiradigan bo'lsak, onamizga etib, keyin adamimizga yetib borardi. Hozir adamimiz bilan bemalol gaplashamiz. Bu bunaqa emas, bunaqa. Shunaqa oilalar juda ham ko'payib ketdi-da. Nima o'shmanki qizning aql bitta narsa-da, erkinlik degani xohlaganingni qil degani emas. Erkinlikda me'yor chegara bo'lishi kerak. Biz o'sha erkinlikni ayollar boshqacha qabul qilyapmiz-da. Hali gender tenglik deymiz. Ayollar bir-biri bilan muloqotiga anaqasi. Lekin hozir oldingi bizani stolni bir urib, o'chir ovozing deydigan erkaklar kamaydi. Mana haqiqatda siz aytdingiz-ku, oldingi paytda otalarimizdan ruxsat so'rashdi, hayqardik. Mana bizning xonadonimizda biz qiz bo'lib 4 ta qiz biz, hech qachon to'yga biz bormagan biz. Onamlardan so'rasak ruxsat opamlar aytardilarki, otangdan so'ragin dirdilar. Biz bo'ldik. Biz odamni oldilarga borib, biz so'ramagan biz. Hech qachon biz to'yga onamsiz, otamsiz bormaganmiz. Lekin men kinja qiz bo'lganman, keyin uje meni paytimga kelganda uncha-buncha meni olib borishgan, lekin meni 3 ta opalarim hech qachon to'yga borishmagan. Onasini ko'rib, qizini ol degan maqol bor-da. Xosiyat opa, haqiqatda mana shu maqol zamirida juda katta ma'no bor-da. Onalar aslida qizlarni tarbiyasida katta rol o'ynaydi, otalar ham kerak. Lekin qizlarni tarbiyasida ona mas'ul deb o'ylayman. Onalar biz hushyor bo'lishimiz kerak. Qiz bola tug'ildimi, kichkinaligidan, yoshligidan tarbiyani berishimiz kerak. Ertaga bitta xonadonga borib kelin bo'lasan. Shu yerda nima deydi? Qaynona, qaynotangni, eringni hurmatini qilishing kerak. Keyin aytish kerak, baro hozir paytda internet rivojlangan. Yigitlar bilan gaplashma degan chegarani qo'yishimiz kerak. Chunki qattiqroq tursak, menimcha qizlarimiz ham bunaqa ko'pchilik yigitlar bilan gaplashmasdan bitta yigitga ko'ngil berib turmushga chiqib baxtli, saodatli yashaydi deb o'ylayman. To'g'ri aytasiz. Shu gapingizga qo'shilaman men ham. Har bir oilada ona ham shu qiz uyiga bo'lgandan keyin albatta e'tibor berish kerak-da. Telefon bo'ladi, nahot ona sezmaydi. Sezadi telefon bo'lganiga. O'zi ona sezgir bo'lish kerak. Kim bilan gaplashding? Kim edi u deb tekshirish kerak. Bir xil odamlar e'tibor bermaydi, to'g'ri. Ichkari kirib oladi, eshik yopib oladi, kimsa ham o'rtog'im deydi. Qaysi o'rtog'ingdan bilmaydi. Uni surishtirish kerak uni. Telefonni ko'rish kerak, tekshirib turish kerak. Yoki qiz bilan bo'sh qo'ymaslik kerak. O'sha telefon gapirib
yoki endi mana bilan o'ynashga ish bilan uyga bu narsani o'rgatib turish kerak. Ko'p o'ylaymanki, onalarimizga qiz bolalar e'tibor berish kerak, onalarimiz. Rahmat, rahmat. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Kelgusi ko'rsatuvlar orqali uchrashguncha xayr sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rsatuvimiz so'ngida ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'uyas Boytoyevning qo'shiqlari siz va biz uchun. Jonim qoqay, shu qizchaning hollariga, lablarida titrab turgan bollariga. Jonim qoqay, shu qizchaning hollariga, lablarida titrab turgan bollariga. Qaramaydi chiqib tursam yo'llariga, qaramaydi chiqib tursam yo'llariga. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Ko'zlarimni kuydiradi yanoqlari, suymaganni suydiradi dudoqlari. Ko'zlarimni kuydiradi yanoqlari, suymaganni suydiradi dudoqlari. Buncha shirin muhabbatning so'roqlari, buncha shirin muhabbatning so'roqlari. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Ko'chamizdan o'tsa agar shodlanaman. Qachon uning suyganiga aylanaman. Ko'chamizdan o'tsa agar shodlanaman. Qachon uning suyganiga aylanaman. Qaramasa boshqasiga uylanaman. Qaramasa boshqasiga uylanaman. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin. Qadrimizga yetmasalar alam qilsin.